تا میگن آدم در توزپس یا که شور دیب ایتالر بران متن نوکیان آدم فکرنده ایمین ایلکن ایتال میده وش اوکیان او مقاله ما قصه ما حکایه ما مزمون و ماهیتن ایتی بیرش که آجز کند کورگن درسسن هم ایتی بیرش بو نهایت مهم و ایتکنده هم چرالی ترزده Cazibedar kılıp, başkası etken de renkli, renkli televizörde körgen de yıkılıp, ayıp bir arış gerek. Hırap olmasın, ak kara renk demez. Ya ki antennesi yakışı işlemeydiyken televizörlerde agen deyip olmasın gerek. Bana keçe Oscar mükafatını alırken bir multfilmini biz birgelikte gördük. Hop şu körgen multfilmini hikaye kılıp birleşemez, belki ondan algen mezmun, mana, mahiyetini ayıp bir alış maharetidir. Kandayı degen saval, siz üçünem, biz üçünem kızı kandem. Bana bir şekilden Salih abamı ve Asil abamı ve Şahsana ve Melike. Tört avlan tügel bolsa, unma gelin undirer. Alt avlan ala bolsa, ağızdakin aldırar. Degen makal var. Bana şu tügellikte her kim özünü fikrine ait eder. Birbirinizi tekrarlamayız. O şey bu filmden algen mana mazmun ve undagi gaye nima? Assalomu alaykum. Mening ismim Soliha. 27-chi maktabning 8-chi A sinfida o'qiyman. Men asosan ushbu filmda hamjihatlik, ahillik nima ekanligini tushundim. Ushbu filmda agar ikki tomon ham birlashsa, o'z maqsadlariga yetish mumkin ekanligini anglay oldim. Bundan tashqari ushbu filmda ona timsolini ham ko'ra oldim. Ona timsolida oddiy bir qush gavdalantirilgan bo'lsa-da, lekin har bir onada mujassam bo'lay degan his-tuyg'u unda ham namoyon etilgandir. Ushbu his-tuyg'u qaysi? Bu his-tuyg'u onaning farzandiga bo'lgan mehr-oqibati, muhabbati tasvirlangan. Qush farzandlarini qornini to'ydirish uchun jonini xatarga qo'yib bo'lsa-da, ovga boradi. Bu ham har bir onada mujassam bo'layotgan his-tuyg'u demakdir. Bundan tashqari itning egasiga bo'lgan vafodorligini ham ko'ra oldim. U o'z mulkini dushmandan, yovdan himoya qiladi. Eng asosiy tarbiyaviy ahamiyati esa bu insonlarni hamjihatlikka, ahillikka boshlaydigan tomonni ham ko'ra oldim. Xalqimizning ham ushbu hamjihatlikka, ahillikka aytgan bir maqoli bor. Suv birlashsa daryo bo'lar, er birlashsa olomon. Kuchik qushga o'zi ko'nglidan chiqarib yaxshilik qildi va qush ham bunga javob tariqasida uni mukofotladi. Hech bir qilgan yaxshilik javobsiz qolmaydi. Rahmat. Qarsanglar, ha? Demak, tama-tama ko'l bo'lar, davomini aytingchi. Tommay qolsa cho'l bo'lar. Demak, o'sha maqollar hikmatli so'zlar nutqimizni bezaydi. Undan foydalanganing yaxshi. Qani? Assalomu alaykum. Mening ismim Asila Bonu. Men 27-chi maktabning 8-chi A sinf o'quvchisiman. Nega bu multfilm aynan Oscar mukofotini olgan? Boshqa mukofotni ham olishi mumkin edi, deb o'ylayman. Balki bu multfilmda tejamkorlik haqida ketgan. Bu yerda hamma o'zi tirikchilik haqida ketgan. Tirikchilikda bu yerda hamma o'z tirikchiligini, bola-pollarini boqish uchun qush o'zini xatxatadagi xatarga o'rgan. Ona timsolini ko'rish mumkin bunda. It ham bu yerda o'z egasiga sodiqligi, ya'ni uning chuvalchanglarini olmasligi uchun uni qo'riqlagan. Bu yerda qissa yaxshilikka yaxshilik har insonning ishidir, yomonlikka yaxshilik mardning ishidir. Bu mardlik hammaning ham qo'lidan kelavermaydi deb o'ylayman. Barakalloh. Yaxshi. Endi esa navbatda Shohsanam gapiraman manam deb turibdi. Marhamat. Assalomu alaykum. Mening ismim Shohsanam. Men bu multfilmda yaxshilikni, tirikchilikni tushundim. Tirikchilik qilish uchun u ovqat izladi. Kuchuk esa unga yordam berdi. Yaxshilikka yaxshilik qaytardi. Qush esa o'z bolapollariga ovqat izlash uchun tirikchilik qildi. Kuchuk esa unga yordam berdi. Bunda qush bolapollariga ovqat izlash uchun har bir kelgan narsa uchun kuchuk bilan
urushdi va u ovqatini olib ketdi. Oxirida esa kuchukka yordam berish uchun unga baliq olib keldi. Yaxshi. Qani? Endi bugun birinchi bo'lib kelganligim uchun men gapirmasam bo'ladimi? Dedi Malika va o'ng tomonda o'tirgan Bobur o'g'li Abdulqosimga ishorat qildi. Men bu multfilmdan o'rgandimki, o'sha qush bolalarini och qolmaslik uchun kaltagi bo'lsa ham eshikdan ovqat olib keldi. A kuchuk esa u bolaponlariga ovqat olib kelishini avval bilmagandi-da, o'zi yedi deb o'ylab jahl chiqdi. Keyin bolaponlarini ko'rgandan keyin rahim keldi-da, unga yordam berdi. Keyin oxiri qush ham yordam berganini ko'rib, unga ko'plab baliqlar tutib berdi. Yaxshi. Xo'p. Hozir mana 400 aniqroq 500 ham gapirdingiz. Gapirgan paytda so'zlarni topolmay qolyapsizlar. Uni aytsangiz ham to'g'ri kelmaydigan, buni aytsangiz ham to'g'ri kelmaydigan, lekin ba'zan tekis gapirasiz. Buning uchun uy qurayotgan paytda ham tarhichsizlar, plan, reja. Shunga qarab turib imorat tiklanadi. Demak, shu gapirayotgan paytimizda nimadan keyin nimani gapirish kerakligini bilish muhim va u haqda aynan shu ko'rgan unday bo'ldi, bunday bo'ldi deb emas. Buni o'sha ko'rganimizdan kelib chiqadigan ma'no nima? Oskar mukofotini olgan multfilm bu. O'zi 3 daqiqa, aniqrog'i 2 daqiqa yu 50 sekund shunday. Ana shundan kelib chiqadigan xulosani ayta olish kerak. Qanday bo'ladi? Va aytdingiz ham. Lekin o'zingizni aytganingizdan ko'nglingiz to'ldimi? Qani? Nima uchun to'lmadi, shaxsan? Nima qiynadi? Gapira olmay qolishga sabab nima deb o'ylaysan? Hayajon. Hayajonni yo'qotish uchun nima qilish kerak? Ko'p mashq qilish kerak. Xo'p. So'z bo'lgan, ya'ni so'z bo'lgan mana. Tasavvur degan tushuncha bor. Fantaziya, ijodiy fantaziya. Biz shuni kengroq qilib olishni o'rganishimiz kerak. Biz faqat o'sha ko'rgan narsa shunda turamizmi, mana shu ekan. Buni atrofida aylanish kerak. O'sha vazifa berib berilgan narsa, demak, mana shu g'ilof, ko'zoynakning g'ilofi bo'lsa, bu bilan bog'liq bo'lgan shuni atrofidagi gaplarni qancha aylana olsak, shuncha yaxshi. Markazda lekin bu turadi. Bundan uzoqlashib ketmasligi kerak. Uni qo'palayotganda, bu o'tlab ketdi deydi. Mana shu markazda shuni xosiyati, xususiyatini ochib berish uchun shuni atrofidagi so'zlar bo'ladi. Bu haqda kimdir gapirgan bo'lsa, aytsak iqtibos deydi buni. Ko'chirma deydi. Agar bu haqda bir she'r bo'lsa, uni ham aytish mumkin. Buni mizojini hozir kelib qoldi mana. G'ilof ko'zoynakni saqlash uchun vosita. Ko'krak yurakni saqlash uchun himoya, ko'krak qafasi. Demak, yurakka qafas, ya'ni ko'krak qafasi. Xuddi shunga o'xshab turibdi. Kipriklar ko'zni. Mana bir-biriga ko'zga biror narsa kelsa, darrov nima bo'ladi? Qo'l bo'ladi, mana ko'rdingizmi? Mana shu. Demak, har bir narsani o'sha bog'lanadigan jihatlarini aytish uchun tasavvur keng bo'lish kerak. Tasavvur tafakkurga yo'l ochadi. Tafakkur tasavvurning manbasi ijodiy fantaziya, ijodiy yondashuv, kreativlik deydi bu. Mana shu narsaga biz erishimiz kerak. Mana diktofonni olib kelsak, darrov qo'rqib qolamiz. Bunday. Birda xuddi bizga olov purgagich, bizga o'qtalgan nayza yoki miltiq deb tasavvur qilamiz. Bunda bemalol ovozni yetkazyapti. Fikrimizni aytishni o'rganishimiz. Video kamera qarasa ham tamom. Mana shuni biz o'rganishimiz kerak. Mana hozir Malika bugun birinchi kuni kelgani uchun hayajonlanib o'tiribdi. Keyingi kun kelmasligi ham mumkin. Chunki bizda odatda shunday holatlar qilamiz-da. Suvga bolani shunday tashlab yuborgandan keyin qop deb suvni chekkaga chiqolsa, suv yutyapti-da u. Harakat qilib chiqdimi? Demak, undan zo'r chiqadi. U yashaydi demak. Bo'lmasa suvga cho'kib ketadi. Shuning uchun notiqlik ham mana shunga o'xshagan bir hodisa. Biz uni ko'proq bilib, qanday qilsak bu imkoniyat eshiklari ochiladi degandek bo'lish kerak.
Bugün yakşamba günü, dem alış günü. Köpçelikle orada boş durdu. Çünkü atavanası yuvarlamayan yan buluşu mümkün. Lakin biz bunu daim örgünüşümüz gerek. Hop, şimdi tortalı gezgin bir savallarım ben. Natıklık sizlerde hayatınızda ne mi için zarur? Hande rol oynaydı, birinci. İnsanlar bilen mülakat kılıçta, mülakat kılıçta gereği bulardı. Ravon sözleşiyor, o fikrini ravon sözle bir kazı veriş için. Hop, yakşı. Yakşı yapırış için, tutulmasan yapırış için. Yaxşı. Söz boyligini oşirish, mana fikrni ayta olish, mana shunday xususiyatlarga ega bo'lish kerak. Shuning uchun oshiqni ishq toblagani kabi, nutqni mashq toblaydi. Biz nutq texnikasi ham zo'r bo'lmasa, ovozimiz siniq, nafas, ovoz, intonatsiya, urg'u, diktsiyaga, ya'ni aniq ravon talaffuz qilishga erishmasak, har bir tovush, har bir so'zni aniq talaffuzini ifodalay olmasak bizni auditoriya qabul qilmaydi. Tinglovchilar bizdan bezib ketishi mumkin. Shuning uchun bu ham nihoyatda muhim. Gapirish ham bu mashq san'at faqat egallash. Harakat qilmagan odam hech qachon maqsad manzil yo'g'iga, inson ko'ngil yo'g'iga yeta olmaydi. Mana biz o'sha ko'rgan, bilgan narsalarni aytib berganda chiroyli aytib berishni odat qilishimiz kerak. Mana bu jarayon doimiy bo'lish kerak. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.